Assalamu alaikum, Hazreti insanlar. Bugün sabda bana ikinci dasturumu. Birinci dasturumuz bayağı uzulup kaldı. Eşik cirinlap kaldı ve bir mebel büyürgen edik, şuna hop geldim. Hop, demek indi savallar izge cevap veremen. O savallar kelgünce Ukrayna atrafıda nimalar böyle etkeni. Demek ki Rusya bilen Amerika birbiri bilen hat almaşa yaptı. Bana ahirki hatta Amerika'yı barudu. Rusya cevap vermeyken idi. Hazır bundan bir neçen dakika kaldın. Putin de uzun cevap kıldı. Vayet yaptı ki Amerika bizi şartlarına kummadı. Cümleden şu NATO'nu kengaytirish nimanı fikirde turibdi. Biz NATO'nu biz tamamen kengayishni istemagan edik. Ukrayna'nın kabul qilmasligini istemagan edik. Lekin Amerika bunga har kim o'zi biladi degan nuqtai nazar bilan qaramoqda. Ya'ni bizni taklifimizni ignore qildi deyapti. Demek ki yana haligi o'rtadagi taranglik biroz yana kuchaysa kerak. Chunki endi Putin orqaga qaytish uning uchun juda ham yomon bir diktatorni bilasiz orqaga qaytish uchun uni ko'ndiradigan odam bo'lmaydi. Oldinga ketish undan ham yomon. Xullas, hali o'sha olovda ichida yonayapti. Xo'p, mana savollar kela boshladi. Boshladik. Mana birinchi savol, demak, Davlatov Lazizbek. Shoir Abdulla Oripovni ko'p she'rlarida vatan madhi kuylangan. Abdulla Arifga shaxs sifatida, shoir sifatida fikringiz, u kishi rostdan ham mustaqillikni xohlaganmi yoki iyak kabi kommunistmidilar? Endi shoir sifatida yaxshi shoir edi. Yaxshi-yaxshi she'rlar bor, nimalar bor, lekin shaxs sifatida zamonasi oz. Endi ilgarigi o'sha sovet davridagi shoir yozuvchilarning ko'pi shunday, ya'ni ko'p talantlilar shu fikrga kelganki, agar hukumat bilan birga bo'lmasak, biz shoir sifatida tarixda qolmaymiz degan. Shuning uchun ham qaysi bir mashhur shoirdoling hammasi Islom Karimovni yo otam deb she'r yozgan, yoki deylik, o'sha masalan Erkin Vohidov sizga tekkan, menga teksin deb yozgan, Abdulla Oripov siz dengizsiz, biz dengizimiz yo'q deb aytadi odamlar. Lekin siz o'zingiz biz dengizimiz deb yozgan, misol uchun Sardor degan, ota degan, bobo degan, hamma yaxshi she'r yozadiganlar hammasi shu yo'lni tanlagan. Hatto Erkin Vohidov bilan birga ishlaganimizda u kishi aytardilarki, shoir uchun eng yomon narsa bu unutilish degan gapni ochiq aytardilar. Shuning uchun ham ular nima qilib bo'lsa ham murosa qilishgan shu ijodlari, asarlari davom etishi uchun. Bu bizda ana shunday bo'lgan. Hozir ham shunday. Misol uchun deylik, mana hozir O'zbekistonda borib so'rasangiz, Yusuf Juma kim desangiz, sanoqli odamlar biladi. Vaholanki Yusuf Juma O'zbekistonning eng zo'r shoiri. Saroy bilan yaqin bo'lmagani uchun hech kim bilmaydi. Mana shunday. U so'zlar Abdulla Oripovlarni tushunish mumkin, agar u hukumat bilan shunday birga bo'lmaganda edi. Bugun Amerikada o'lib ketardi, bilan hech kimni ishi bo'lmasdi. Lekin o'sha hukumat, ammo lekin uning uchun ham insonda qandaydir bir ichki bir narsa bo'lishi kerak. Aytarki, bo'yin egish uchun ham bo'yin kerak. Ular endi mana shunaqa, shu Abdulla Arifovni shaxsida masalan necha yil yozuvchilar sayozini raisi bo'ldi. Islom Karimovni eng yaqin odamlaridan biri bo'ldi uzoq yillar. Minbarlardan chiqib kerak bo'lsa, mana uni oting o'ldiring dedi, mana uni qamab yuboring dedi, ko'p narsalar shunaqangi bo'ldi. Hattoki o'sha zo'r shoirlarga taqib bo'lgan paytda ham u kishi bitta kirib aytsa, misol uchun Islom Karimovga chiqarib yuborardi o'shalarni, lekin shu ishlarni qilmadi. Ammo shoir sifatida she'rlari yaxshi.
boyagiday unaqangi u tomonga ham yaxshi she'rlar yozgan, bu tomonga hamda. Masalan, Najot qal'asi degan o'sha doston uniki. Ya'ni kompartiyani Najot qal'asi degan. Yoki ilgari Lenin haqida ham katta-katta dostonlar yozishgan. Lenin komsomol mukofotining laureati bo'lish uchun juda zo'r-zo'r, ya'ni o'sha propagandaga ma'qul keladigan zo'r-zo'r narsalar yozilgan. Sevgi haqida ham yozilgan, lekin xalqni dardi haqidagilari mana o'lgandan keyin ular bir ikkita she'rlari chiqdi. Xalq dardi haqida ham yozilganlar, lekin shoir baribir o'zini o'zi aldab yashamaslik kerak inson. Qoldi nima? Noming qolmadi nima? Xo'p, kelgusida esladi nima, eslamadi nima? Lekin o'zing hayotda o'zingni aldab yashamasliging kerak. Bu hayotda to'g'ri bo'lishing kerak. Odamlar senda hech narsa bitta odam to'g'rilikni o'rgansa bo'ldi. Endi mening asarlarim kelajakka qolsin deb odam o'zini o'zi sotib olmaslik kerak-da. Gap mana shunda.